Kobalt mexanika korobkamizni qilingan ishlarni tushuntirib o'taman. Reduktorlari yechib bir boshdan tozalandi. Keyin yangi dutkalar qo'yildi. Ko'pchilik joyda semistitel deydi. O'sha semistitellargacha boshqa qo'yildi. Bir boshdan gaz regulirovkasigacha qilindi. Undan tashqari emulator qo'yildi. Mana emulator avtogaz. Bu nima vazifa bajarasizlaring? O'chirib zavoddagi paytlaringa gazni bosmasalaring ham benzindan gazga o'tadigan vaqtiga o'chib qolmaydi. O'zini eski semistitellari Rangachi chiqqan semistitellardan bularni almashtirib tashladik, sababi rasxod ekonom bo'lishi uchun. Bu kobaltimizni ishlarini yaqinda bir 3 kun turgan oldin akalarim kobaltlarini qilib bergan edik. Bayoqdikini ham hozir korobka motor programmasini qilib beramiz, ekosport qilib, ograniченияlar olib tashilgan, ularni joyiga qaytarib qo'yamiz. Galovkaga, korobkaga motor nagruzka tushmasligi uchun zaslonkalar to'lgan ekan, zaslonkalarni yechib olishgan balla, ularni o'zini maxsus carb cleaner jetkisida tozalab ulargacha obuchina qilib beramiz. Undan tashqari rullarga cruise control multimedialarini qo'yib, tabloda narujniy temperaturalar chiqmagan ulargacha soatlargacha chiqarib, avtozapuslargacha ishlatib beramiz. Natijasini oxirida ish tugagandan keyin ko'rsatib o'tamiz.